Assalomu alaykum ahli, hurmatli obunachilar. Navbatdagi kam pechkamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Hamrak qishlog'iga o'rnatib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, sarlavhada nomerlarni qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Vodiy bo'ylab xizmatlar bor. O'zimiz Bag'dod tumanidamiz. Ustalar Bag'dodda. Tortishlarga bitta like ermay bosib qo'yasizlar. Kanalda yangilar bo'lsa obuna bo'lib qo'ysalar, biz qo'yib turgan videolarni har kuni ko'rib, kuzatib boraverasizlar. Pechka haqida ozgincha ma'lumot berib o'tamiz. Pechka 1.5 lik. Taglari, yonlari ochilsa isitish tezlashadi. Yopilsa pasayadi o't. O'zidan past o'zini holida yonadi. Vodiy bo'ylab xizmatlar bor. Hamma yo'g'ini o'zimiz olib borib, o'rnatib, yoqib beramiz. Mo'ri zigzag bo'lib chiqib ketgan, mo'rini tozalaydigan xot. Kimga xizmat kerak bo'lsa, nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Lazerda kesilgan 1.5 likda bitta oldida, bitta orqada duxovka bo'ladi. Orqa tarafini ham ko'rsatib o'tamiz. 3.5 ga 5 xonalarda ikkitasini bemalol isitaveradi. 3.5 ga 6-7 bo'ladigan bo'lsa, 1.30 ligini qo'ygan maqsadga muvofiq bo'ladi. Umuman tutamaydi. Shamolni mensimaydi, nazariga ham ilmaydi, xudo xolasa. Orqa tarafini ko'rsatadi. Mana orqa tarafi. Orqa tarafida duxovkasi. Orqa tarafi ham avlisovka. Orqa tarafini holasangiz, old tarafini qizil, orqa tarafini qizil qilsa ham bo'ladi avlisovkasini. Videoga like bosib, kanalda yangilar bo'lsa, endi kuzatib turgan bo'lsa, obuna, podpiskani bosib qo'ysa, biz qo'yib turgan videolar birinchilardan bo'lib ko'rishadi. Isitishni boshladi, xudo xolasa. Hop, avlisovka bo'lsa, nima farqi bor deydigan bo'lsa, avlisovkani pishganishdan farqi shu bir kunda bitadi ishi. Ortiqcha shuvoq, kafel kerak yo'q. Qoladi. Bu rangi o'chmaydi, shunday qoladi, xudo xolasa. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.